Xonadonimizga ikki dona kosmoslari bilan atigi 1,5 million so'mdan 3 million so'mga 1,5 metrlik kosmoslarimiz bilan, xudo xohlasa, bitkazib beryapmiz. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar! Sizlar bilan men, kamina, har doimgidek usta Muhammad Yusuf. Jamoamiz bilan birgalikda telefon xizmatimizni Namanganda, Norinda, xudo xohlasa, Haqlabodda, xudo xohlasa, mana shunaqa go'zal holatda ikki dona kosmoslari bilan, xudo xohlasa, xonadonimizni yakuniga yetkazib bermoqdamiz. Xonadonimiz o'tayam go'zal holatda chiqqan, mana ko'rishinglar mumkin. Kosmoslarimiz ham o'tayam uyning holatiga yarashib turibdi. Kimga mana shunaqa telefon xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, xonadonimizni ichkari shapkalarini mana ko'ryapsizlar. Eng qizig'i, choksiz tarnovlari bilan birgalikda qilib berganmiz, akalar. Choksiz uzun butun tarnovlari bilan. Xudo xohlasa, haqiqatda go'zal bo'lgan, akalar, ishini. Ha, ko'rishinglar mumkin. Bu xonadonimizni ko'cha tomoni 50 metr atrofida edi, adashmayotgan bo'lsam. Ichkari tomonimiz 30 metrdan oshiqroq shapkalarimiz hamda ikki dona mana bunaqa darvozaxonamizga o'tayam идеальный, go'zal holatda mana telefonlarni qilib berganmiz. Kim xonadoniga mana shunaqa go'zal tunikafonni xohlasa, qildirmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqsin bemalol. Nasib bo'lib qolsa, keyingi tunikafon qiladigan xonadonlarimiz aynan sizlarni xonadoninglar bo'lishi mumkin. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana ko'cha shapkalarimiz ham uzunligi mana bu tomondan boshlanib bo'lgan. Mana o nari tomondan mana shu darvozamiz ustilarini обшивать qilib ketganmiz. Ko'rib turibsizlar. Endi sizlarga men bu tomonlarni ham ko'rsataman. Xudo xohlasa, haqiqatda xonadonimiz chiroyli holatda chiqqan. Mana. Mana do'stlar, akalar, mana burchagiga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Burchaklarimiz ham, tarnovimiz choksiz bo'lgan, o'tayam mana uzun, o nari boshidan bu tomonni ko'rdinglar. O bu tomonni ham oxiri yo'q. Haqiqatda go'zal holatda bo'lgan. Xo'p, tarnovlarimizni eslatib o'tamiz. 1 metrini 70 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Tunikafonlarimizni esa bir kvadratini 135 ming so'mdan, xudo xohlasa, qilib bermoqdamiz. Turbalarimizni esa pastgacha tushirib beryapmiz. Atigi 50 ming so'mdan o'zimiz olib kelib, установка lar bilan qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, bu xonadonimizda mana Ismatullo akam, usta akamiz xizmatlarni ko'rsatdi. Akamiz ancha yildan beri xalqimizga xizmatlarni ko'rsatib kelyapti. Aka, charchab qolmadingizmi, aka? Yo'q, rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Zo'r. Tugatib oldinglarmi? Tugadi, xudo xohlasa. Ish o'ta go'zal chiqdi, aka. Yaxshimi? O'ta go'zal, xudo xohlasa. Yoqqan bo'lsa, yaxshi. Akam, xudo xohlasa, ancha yillardan beri xalqimizni xizmatida, xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Quyida raqamlarda Telegram, WhatsApp, hattoki Imolarni ham ochib qo'yganmiz. Rahmat, sog' bo'linglar.